Assalomu aziz qadri baland qadrdonlarim, ko'rib turgan ko'zlar sardan drapsham bo'lsin. Mana tovuqlarni mana bunaqa bir berishib kasal bo'ldi. Kasal bo'ldi. Hozir mana sifazalni tayyorlab oldim uyda. Mana tayyorlab oldim sifazalni. 5 gram novokanga eritib. Keyin ham mana bu kalsiy glukonat. Kalsiy glukonatni 4 ga bo'lib olganman. Har bir bo'lagini bitta tovuqqa og'zini solib keyin ukolni qilaman. Boshqa davo chorasini bilmadim. Shuning uchun nasib qilsa boshladik. 1 gramdan qilamiz. Salam onajonim, nurli farishtam, ko'zlari nigorim, ayrilmas rishtam, didor istagida yurak dastam, sog'indim onajon, yomon sog'indim. Hey salam onajonim, nurli farishtam, ko'zlari nigorim, ayrilmas rishtam, didor istagida yurak dastam, sog'indim onajon, yomon sog'indim. Bugun yuragimni sog'inchga o'rab, ming zorli dard bilan to'kilib nurab, qalbimga yiqildim iltijo so'rab, sog'indim onajon, yomon sog'indim. Hey salom onajonim, nurli farishtam, ko'zlari nigorim, ayrilmas rishtam, didor istagida yurak dastam, sog'indim onajon, yomon sog'indim. Bilaman yoshlarim ko'rib turibsiz, jannatning to'ridan qarab turibsiz, egilgan boshimni silab turibsiz, sog'indim onajon, yomon sog'indim. Ozgina yig'ladim, ko'p emas ona, ranjimay men o'sha yig'loqi yana, goh kulib goh o'ksib yuribman mana, sog'indim onajon, yomon sog'indim. Salom onajonim, nurli farishtam, ko'zlari nigorim, ayrilmas rishtam, didor istagida yurak dastam, sog'indim onajon, yomon sog'indim. Ozgina yig'ladim, ko'p emas ona, ranjimang men o'sha yig'loqi yana, goh kulib goh o'ksib yuribman mana, sog'indim onajon, yomon sog'indim. Boy bilan miskin kishi qo'shni edi bir zamon, bir-birlariga doim oqibatli mehribon.
hatto bolalari ham birga edilar har choq, goh u goh bu hovlida o'ynashib quvlashmachoq. Boy bilardi qo'shnisi, yashardi kamtar yupun, dasmoyasi bir arqon terib sotardi o'tin. Ne bo'lar o'tin puli, axir uyda 8 jon, boy kambag'al qo'shniga qilib turardi ehson. Boy o'ylardi, bolalar gohida urushganda bergan narsalarimni qilmasinlar pisanda. Hech bir jonga bildirmay, ul-bul olib bozordan kirg'izib turar edi begona xizmatkordan. O'ylardi, har narsamda haqqi bor qo'shnimning ham. Topganimni u bilan ko'rishim kerak baham. Boyning yordami bilan qutga to'lib ayvoni, o'tinchining har kuni qaynar edi qozoni. O'tinchi bu ehsonning kimdaligini bilardi. Dasturxonda pinhona boyni duo qilardi. Bir kuni boy ish bilan uzoq bir yurtga ketdi. Yo Qashqar, yo Misrga va yoki Turkka ketdi. Safari sal cho'zilib, o'zga yurtda qoldi boy, charchab qaytdi uyiga, bo'lganida 6 oy. Xotiniga olib qo'y deb aqcha berdi xaltada. Dedi, bu hajning puli, jo'nayman shu haftada. Xotinidan so'radi, yechayotib mahsini. Tinchlikmi mahallada? Qo'ni qo'shni yaxshimi? O'tinchi qo'shni qalay? Bolalari omonmi? Xotini dedi, yaxshi, buncha koyitmang jonni. Bir qizchasi o'lganda qabristonga eltishdi. Shundan keyin negadir birdan boyib ketishdi. O'g'lingiz kirgan ekan, bu yoqqa kel demabdi. Yeyayotgan go'shtidan biron tishlam bermabdi. Bolam yegisi kelib, yig'lab kirdi uyimga. O'shandan beri o'ylab, yetolmayman o'yimga. Mo'min odamning axir bo'lmasmi qo'li ochiq? Qo'shningiz boy bo'lib ketgach, bo'lib qoldi qizg'anchiq. Boy shod bo'ldi har qalay, o'tinchi och qolmabdi. Ammo go'shni boladan qizg'angani bo'lmabdi. Boy safardan qaytganin yon qo'shni bildi-yu, ziyorat qilish uchun boynikiga chiqdi u. Salomlashib o'tirib, suhbatlashgandan keyin boy debdi qo'shnisiga, bir gapim bor, aytayin. Go'sht yeb turgan ekansiz, kirgan ekan o'g'ilcham. Xafa bo'libdi, unga bermabsiz biron tishlam. O'tinchi dedi, uzr. Qo'shnijon, aytmenda. Bir oy juda qiynaldik. Siz safarda yurganda o'zim betob bo'lgandim, halovatim buzildi. Och qoldik, bir qizchamning non deb joni uzildi. Bir necha kundan keyin qo'limda arqon bilan dalaga chiqdim uyga, zora qaytsam non bilan. Harom o'lgan bir eshak chiqdi shundoq yo'limdan. Bolalarimni eslab bir gap o'tdi ko'nglimdan. Ochlikdan o'ldi qizim, xotinim ham o'soldir. Ey Alloh, endi bizga bu o'laksa haloldir. Olib keldim uyimga shu eshakni nimtalab, tuzlab qo'ydim bir xumga, go'shtni burdalab. Haromligini bilganda o'g'lingiz go'sht demasdi, bizga halol edi-yu, sizga halol emasdi. Ochlikdan bolalarim bo'ldi suyagu teri, yemishimiz o'sha go'sht mana bir oydan beri. Qo'shnisin kuzatdi-yu, boydan chiqdi isitma. Safarga bormay o'lay nima qilib qo'ydima? Shularga tashlab ketsam, yegulik bo'lmasmidi? Och qolmaganda balki qizaloq o'lmasmidi? O'laksa yeb o'tirsa, ochlikdan qo'shnim mani Ka'bada haj va umra qilishimdan ne mana? Boy haj pulini chiqarib o'tinchiga tutqazdi. Bolalarin ham uning atrofiga o'tkazdi. Labbayka deb Ka'baning qilganday tavofini 7 marta aylandi ularning atrofini. 3 kundan so'ng hojilar ketishdi haj qilgani. Ketishdi Alloh uchun mol jonin xarj qilgani. 3 oy deganda bir qaytib keldi hojilar, do'konda boyni ko'rib
hayron bo'lishdi ular. Hojim, Ka'batullohdan qachon qaytib keldingiz? Qanot chiqdimi yoki shamol bo'lib yeldingiz? Axir aytgandingiz-ku, 15 kun qolaman, sizlar boraveringlar, sizdan keyin boraman. Bizdan berib yuborgandingiz, sovg'a salomli tugun eltib bermoqchi edik uyingizga shu bugun. Boy hayron derdi. Axir borganim yo'q hajgaman. Hojilar uning so'zin olishmasdi aslo tan. Axir Ka'batullohni birga tavof qildik-ku, namoz vaqtida 5 vaqt yonma-yon o'tirdik-ku. Yolg'on Arafa kuni yetib bordik Minoga, Arofatda o'tirib xitob qildik Allohga. Duo qilib o'tdingiz Hajarul Asvatni ham, birga qurbonlik qildik, birga qirqdik sochni ham. Hojim, omonatingiz. Mana tugunni oling. Yo'lda charchab qolibsiz, biz ketdik. Yaxshi qoling. Boy yig'lar edi faqat tiliga so'z kelmasdi. Qo'lida tugun unda ne borligin bilmasdi. Boy tugunni bag'riga bosdi-yu chopdi uyga, ko'rib turgan odamlar bari ergashdi unga. Farishtalar tutgan bu tugunda ne yo Alloh, joy namozmi, kitobmi, libosmi yo to'tiyo. Chap ko'ksida yuragi pitirlardi misli qush. Uyga kelib otsa nafis mato Ka'ba po'sh. Alloh akbar deya yig'lab qildi munojat. Bir gunohkor bandanga Rabbim bu ne inoyat. Axir nodonligimdan so'ldirdim gul g'unchasin, bo'ynimdagi uvoli yon qo'shnimning qizchasin. Boy yig'lardi. Kechir deb ne qilarin bilmasdi. Hoji bo'ldimi bunga ishongisi kelmasdi. Alloh bir farishtani o'xshatib qo'yib boyga, tushirgan bo'lsa ne toy hojilar turgan joyga. Boy tusida farishta bajarib haj amalin bergan bo'lsa ne ajab sovg'ali tugunchagin. Mushkambar isiga to'ldi boyning hovlisi. Yig'ildi uzoq yaqin va o'tinchi qo'shnisi. Boy dedi: "Ey yaxshilar, ko'p edi kami ko'stim, meni hajga yuborib hoji qilgan yon qo'shnim." Boy qo'shnisini quchoqlab odamlarga bildirdi. Qo'shni tomon devorga Ka'ba po'shni ildirdi. Ko'zga surib odamlar o'ptilar Ka'ba po'shni, haq nazdida shunchalar aziz ekanmi qo'shni. O'sha kuni tiniqib hoji boy qoldi uxlab. Shuda Ka'ba o'zi kelganmish uni yo'qlab. Boyni o'tkazib qo'yib barmog'iga deb sana atrofida 70 bor aylanayotganmish Ka'ba. Xullas, Ibrohim qurgan Ka'bani kim bilmaydi. Bu tosh uyda haq o'zi istiqomat qilmaydi. Ana bayt, ana Ka'ba, qodir bo'lsang chop, yugur. Alloh o'zi qurgan uy mu'minlarning qalbidir. Ularga bir nazar sol, biri turar nurlanib ilmu ma'rifat ila. Mana qadrdonlarim mana juda bo'lib qopti. Mana kasal. Shuning uchun bozorga chiqib sotolmayman. Shunday bitta tuxumdan katta qilasiz, bo'lib qolsa kayfiyatingiz ham tushadi qadrdonlar. Shuning uchun kecha o'zi bu vaqtdan bor yo'g'i 55 ming topganman, lekin bitta jo'jam o'ldirib qo'ydim. Undan qimmatga tushdi menga. Ishqilib ko'rpam kalta. Oyog'imga torsam, boshim ochilib, boshimga torsam oyog'im ochiladi degan shu mana bizning yashashimiz. Qadrdonlar, jonlari sog' omon bo'lsin. Like bosib, qo'llab-quvvatlab, kengroq tarqalishiga yordam berasizlar nasib qilsa. Bilmayman, bu tovuqlardan ham umidimni uzyapman sizdan. Kasal. Bozorga chiqarib sota olmasangiz, bir pul qila olmasangiz. Bilmay qoldim nima qilishdi.
Qadrdonlarim, jonlari sog' omon bo'lsin. Keyingi jonli efirlarda, videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'linglar. Bizlarga bir beradigan bo'lsangiz, Allohim joyini to'ldirib men qilib bersin. Shuni o'lganini ko'rib rosa kayfiyatim tushdi.